Muhtaramlar, assalomu alaykum. Al-Education onlayn darslarini kuzatuvchilari hamda Al-Education o'quv markazining abituriyentlari. Mana ko'rib turganingizdek, o'z uyimizdan darslarni olib boryapmiz. Men bu formada, bu kiyimda ekanligimga ahamiyat qaratmaysiz degan umiddamiz, chunki deganda hozir biz uyimizda karantindamiz. Aslida mana bunaqa formada, ya'ni ish joyimizda, ya'ni o'qitish joyimizda mana bunaqa formada ko'rinamiz doim, ya'ni ishlaymiz. Demak, bugungi mavzumuzni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz juda ham oson, ingliz tilida future simple tense, ya'ni kelasi oddiy zamonlardan biri. Buni qisqacha shaklda o'rganib o'tish kerak, chunki deganda bu eng oson zamonlardan biri hisoblanadi. Ya'ni bu bizda 13-chi darsimizdan biri hisoblanadi. Demak, ketdik 13-chi darsimiz future simple tense, ya'ni kelasi oddiy zamon. Demak, birinchi navbatda uni darak shakli, ya'ni yasalish shakllariga qarab ahamiyat qaratib o'tishimiz kerak, chunki deganda birinchi ishlatilish emas, avval yasalish shakllariga ahamiyat qaratishimiz kerak. Demak, birinchisi darak shakli, ya'ni affirmative formdan boshlaymiz. Biz bilamizki, quyidagi mana bu formulaga ega, ya'ni darak shakli. Demak, mana misollarimizdan ko'rinib turibdiki, buni yasaganimizda ega plus shall will, ya'ni bu yordamchi fe'llardan biri hisoblanadi va unga fe'l oddiy shaklini qo'shish orqali yasaladi. Ya'ni shall will o'zimizni ingliz tilida, ya'ni ko'pincha willni ham ishlatsak bo'ladi shallni o'rniga. Ya'ni shallni ishlatmoqchi bo'lsangiz, shall ko'pincha I'ga yoki we'ga ishlatish mumkin. Qolgan shakllarga will ishlatiladi yoki siz xohlasangiz willni barcha shakllarga ishlatishingiz mumkin. Mana hozir sizga misollar tariqasida ham ko'rsatib o'tib ketishim mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, misollarda ko'rinib turibdiki, bu yerda I shall work, ya'ni men ertaga ishlamoqchiman, ko'rib turganingizdek, bunda yoki mana will shaklini qo'llayotganimizda he'ga nisbatan qo'llayapman, he will work tomorrow. U ertaga ishlamoqchi. Yoki siz barcha shakllarga I'ga ham masalan I will work deb aytishingiz mumkin. Mana darak shakli bilan ham keyingisi inkor shakli. Ya'ni inkor shaklida biz bilamizki not inkor yuklamasidan foydalanish orqali yasaladi. Ya'ni ingliz tilida bu negative shakl deyiladi, ya'ni negative form. Bunda quyidagi formula asosida yasaladi. Ya'ni ega plus yordamchi fe'l shall will, ya'ni undan keyin not inkor yuklamasini qo'yish orqali va undan keyin esa fe'lning oddiy shakli, hech qanday qo'shimcha qo'shilmagan shaklini qo'yish orqali yasaladi. For example, biz misollar keltirganmiz, quyidagi misollarni ko'rishingiz mumkin bunda. Masalan, bunda ko'rinib turibdiki, I shall not work tomorrow. Men ertaga ishlamoqchi emasman. Bu yerda shall not, bu yerda moqchi emasman degan tarjimani beradi bizlarga. Demak, keyingisi esa he will not work tomorrow. Ya'ni u ertaga ishlamoqchi emas. Ko'rib turganingizdek, mana bu misollardan ko'rishingiz mumkin. Demak, inkor shaklini mana tushunib ham oldingiz. Demak, keyingisi esa bizlarda so'roq shakli, ya'ni question form deyiladi. Demak, so'roq shaklini yasashda ko'proq mana shu yordamchi fe'limizni, ya'ni shall willni egadan oldinga chiqarish orqali yasaladi, ya'ni formulasi quyidagicha: shall will plus subject plus, ya'ni verbdan hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmagan holatdan yasaladi, ya'ni o'zbek tilida ega, shall will yordamchi fe'l va keyingisi esa fe'l orqali foydalanadi. Ya'ni misollarini quyidagilarni keltirib o'tishimiz mumkin. Ya'ni misol berayotganimizda ko'pincha I'ga misol bermasdan turib, biz boshqa misollar orqali misollarni berdik, chunki o'ziga o'zi savol berish g'alati bo'ladi. Masalan, men ishlamoqchi emas, men ishlamoqchimanmi yoki men ishlamoqchi emasmanmi deb degan savol g'alati bo'lganligi uchun faqat I shaklidan tashqari qolgan shaxslarga savol beramiz. Mana misollardan ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchisi formula asosida mana egadan oldinga chiqarilgan will yordamchi fe'l, mana ega, mana fe'l va bizlar o'zimiz signal so'zlaridan foydalanganmiz, ya'ni o'sha zamonda kalit so'zlari. Will you work tomorrow? Sen ertaga ishlamoqchimisan?
Yoki will he work tomorrow? U ertaga ishlamoqchimi? Bu yerda will egadan oldinga chiqarish orqali bizda o'zbek tilimizdagi m so'rovini egadan oldinga chiqarish versiyasi orqali berilyapti bu yerda. Ko'rib o'tganingizdek. Mana ko'rib o'tganingizdek, darakni o'rgandik, inkor shaklini o'rgandik, so'roq shaklini o'rgandik, ya'ni affirmative, negative and question formslarni o'rganib oldik. Demak, bizda keyingi shakllardan biri bu ya'ni negative question deyiladi, ya'ni so'roq inkor deyiladi, yo'qmasa inkor so'roq gap deyiladi. Bunda will'ni chiqaramiz. Bunga misollar shunchaki og'zaki tarzda berib o'taman. Will'ni chiqaramiz, undan keyin ega, undan keyin not va feel shaklini qo'yamiz. Masalan, sen ertaga ishlamoqchi emasmisan demoqchi bo'ladigan bo'lsak, will you not work tomorrow? Mana shu tarzda ishlatishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bizda to'rtta shakllarini o'rganib oldik. Endigi navbatimiz esa, ya'ni future simple'da ishlatilish shakllariga o'tamiz. Bunda asosan qaysi tartibda ishlatamiz? Bu osongina, ya'ni bittagina sizlar uchun qoida beraman. O'sha qoida asosida o'rganasiz. Ya'ni bu future simple kelasi oddiy zamon o'zini nomidan ko'rinib turibdiki, mana o'zini nomidan qoida chiqara olamiz. Kelajakda bo'lib o'tadigan ish harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, siz ertaga magazinga borishingiz mumkin. Ertaga biror bir ishni qilmoqchisiz. Ana shu tartibda ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, bunda lekin biz quyidagi keywordslarni ham misol keltirishimiz mumkin. Ya'ni bular keywords deganda signal so'zlar, ya'ni kalit so'zlar deyiladi. O'sha zamonga tegishli bo'lgan kalit so'zlar. O'sha kalit so'zlarni ko'rdingizmi? Albatta, mana shu future simple, ya'ni kelasi oddiy zamonni ishlatishingiz mumkin. Mana bu quyidagi kalit so'zlar, mana ko'rib o'tganingizdek, mana tomorrow bu ertaga, next kelasi va hokazo. Bu yerda next bilan ko'plab misollarni keltirishingiz mumkin. Next year, next week, next day, yo'lmasam following day va hokazo va hokazo, yo'lmasam day before tomorrow, ertadan keyin, ko'plab misollarni keltirishingiz mumkin. Ya'ni bu kelasi zamonda keywordslardan hisoblanadi. Misol berishimiz mumkin. Misol uchun men ertaga ishga bormoqchiman. I shall go to, for example, job. Yo'lmasam men ertaga ishlamoqchiman. I shall work tomorrow. Yo'lmasam men kelasi oy ishlamoqchiman. I shall work next month. Yo'lmasam u ertaga, yo'lmasam kelasi oy ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsa, he will work next month. Ko'rib turganingizdek, mana shu oddiygina kelasi future zamonini biz o'rganib oldik. Ya'ni avvalambor birinchi navbatda shakllarini o'rgandik va ishlatilishini o'rgandik. Demak, bizning darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar bizning darslarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni hamda kanalimizga podpisatsiya qilishni esdan chiqarmang. Ya'ni Al Education online darslari biz hali davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va kanalimizni kuzatib borishni va qo'ng'iroqcha belgisini bosib qo'yishni esdan chiqarmang. Chunki qo'ng'iroqchani bossangiz, har doim bizning darsimizni yangi dars qo'yib borgan vaqtimizda sizga albatta videomlarni ham berib boradi. Hammaga rahmat, sog'-salomat bo'linglar.